Hadicha Sulaymonova. Bilamizki, hayot sinov va mashaqqatlarga boy. Qiyin damlar kuchli insonlarni yaratadi deb bejiz aytishmagan. Mana shunday qiyin damlarda yetishib chiqqan va huquqshunoslik faniga o'zining katta hissasini qo'shgan ayollardan biri Hadicha Sulaymonova hisoblanadi. Toshkent davlat yuridik universiteti tomonidan Hadicha Sulaymonova nomidagi davlat stipendiyasi joriy etilgan. Hozirda biz Toshkent davlat yuridik universiteti talabalari o'rtasida so'rovnoma o'tkazishib va Hadicha Sulaymonova hayoti va ijodi haqida qanday bilimlarga ega ekanligini bilib olishimiz mumkin. Qani keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga bitta savolim bor edi. Hozirda men Toshkent davlat yuridik universiteti talabalari o'rtasida so'rovnoma o'tkazayotgandim. Savolim shundan iboratki, ilk huquqshunos olim ayol, ya'ni Hadicha Sulaymonova haqida qanday ma'lumotga egamisiz? Bu borada o'zingizni ma'lumotlaringizni ayta olsangiz agar. Hadicha Sulaymonova ma'lum bo'lishim bo'yicha o'sha O'zbekistonda birinchi huquqshunos ayol hisoblanadi. Biz Oliy sudining birinchi raisi lavozimida faoliyat yuritgan, Adliya vaziri lavozimida keyin O'zbekiston Sovet deputati kabi mas'uliyatli lavozimlarda faoliyat yuritgan. O'zbekistondagi dastlabki huquqshunos ayollardan biri hisoblanadi. Shu bilan birga u keyingi davrda ayollarning huquqshunoslikka yoki lider rahbar ayollar bo'lishida katta motivatsiya berib kelayotgan ayollardan biri desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Oliy sudni sudya raisi ham bo'ladi menimcha, adashmasam. Bu borada qandaydir maqolalarmi, ilmiy ommabop tarzda yozganmisiz? Ilmiy maqola yozganman, ancha vaqt bo'ldi menga, lekin bitta ilmiy maqola yozganman. Hadicha Sulaymonovani hayoti, uning hayot yo'llari o'sha haqida o'sha ma'lumotlar yozgan. Sulaymonov haqida gapiradigan bo'lsak, barchamiz bilamiz, sudlik fanlar nomzodi, ya'ni Andijon to'g'ri o'sganlar 1965-yilda jinoyat huquq fanlari doirasida va boshqa shu kabi huquqiy fanlar doirasida ko'plab ilmiy ishlar va ilmiy ishlar qilib olib borganligi haqida xabarimiz bor. Bundan tashqari, Adliya vazirligi huzuridagi Hadicha Sulaymonova nomidagi sud tibbiy ekspertizasi bor. Bundan bilamiz, mana shu ekspertiza ko'plab hozirda o'sha jinoyatlarni ochilishda muhim rol o'ynamoqda va bundan tashqari Toshkent davlat yuridik universitetida Hadicha Sulaymonova nomidagi nomdor stipendiya ham tashkil etilgan bo'lib, hozirda talabalarimiz mana shu stipendiya ya'ni ega bo'lish uchun ko'plab nomzodlar hozirda tasdiqlangan. Bundan tashqari o'sha muzeylari borligi haqida ham bilamiz. Hozircha mana shu Hadicha Sulaymonova haqida bilganlarim shulardan